Obod xonadon, obod ko'cha, obod mahalla. Ushbu dasturga Andijon viloyatidan 4 ta hudud tanlab olingan. Ya'ni Izboskan, Jalaquduq, Qo'rg'ontepa qatori Bo'ston tumanining Mehnatobod mahalla fuqarolar yig'ini ham. 3 oy davomida ushbu hudud qizil toifadan yashil toifaga ko'tarildi. Natijalarni real kuzatishingiz mumkin. Respublika bo'yicha namunaviy yo'l xaritasi asosida ajratib olingan 56 ta mahallaning 4 tasi Andijon viloyati ulushiga to'g'ri keladi. U yerdagi muammolarni bartaraf etish uchun esa davlat byudjetidan har bir mahalla uchun 1 milliarddan jami 4 milliard mablag' yo'naltirildi. Qolaversa, mahalliy sarmoyalar ham. Natija uzoq kuttirmadi. Mana o'sha obod manzillar. 3 oy ilgari ham Mehnatobod Bo'ston tumanining eng chekka, eng og'ir islohotlar yetib bormagan hududi edi. Bugun esa hammasi mutlaqo o'zgacha. Ushbu hudud aholisi konstitutsiyamizning 31 yilligini yangilangan mahallada yangicha ishtiyoq, yangi maqsadlar bilan qarshi oldilar. Velosiped haydash butun tana salomatligini me'yorga keltiradi. Umuman olganda organizmda yurak qon tomiri hamda saraton kasalligiga chalinish xavfini ham keskin tushirar ekan. Umuman olganda sportning qaysi turi bo'lishiga qaramasdan u bilan muntazam ravishda shug'ullanish insonlar uchun ham bardamlik, ham xush kayfiyat baxsh etadi. Bugungi tadbir ham aynan mana shunday velo musobaqa bilan boshlandi. Velomarafon ishtirokchilari mahallaning 7 yoshdan 70 yoshgacha bo'lgan ko'ngillilarini tashkil etdi. Jismoniy mashg'ulotlarni kundalik odatiga aylantirganlar uchun finish chizig'iga yetib borish qiyin kechmadi. Ayniqsa ayollar, qizlar ushbu musobaqada faol ishtirok etdilar. 3 kilometrlik masofa, velosiped g'ildiraklari kabi yeldek uchayotgan vaqt eng ildamlarni aniqlab berdi. Yuzlab raqiblarni ortda qoldirib, marra chizig'iga birinchilardan bo'lib yetib kelgan g'olibimiz esa eng yosh ishtirokchilardan biri bo'ldi. Dastlabki uchtalikka kirgan ishtirokchilarni taqdirlash jarayonida unga hokimlik tomonidan velosiped sovg'a qilindi. Mahallamizda o'tkazilgan velomarafonda birinchi o'rinni oldim, kutmagandim. Men uchun qo'shaloq bayram bo'ldi. Umuman olganda mana shu marra chizig'iga birinchi yetib kelishda nima jihatlarga e'tibor berish kerak? Xotirjam, ishni bir xilda taqsimlab yetib keldim. O'zi umuman sport bilan muntazam shug'ullanib turasizmi? Ha, sport bilan muntazam shug'ullanib turaman. Asosan qaysi turlari bo'yicha? Kurash sport turi bo'yicha, yengil atletika. Bu sport turlaridan tashqari velosipedda men har kuni 3-4 kilometrga sayr qilib turaman. Shuning uchun ham qiyinchilik tug'dirmadi. Sport musobaqasidan so'ng barcha yig'ilganlar sog'lom hayot uchun 5000 qadam piyoda yurish marafonida ham ishtirok etdilar. Bayramona bezatilgan ko'cha bo'ylab toza havoda piyoda yurish mashg'uloti miyani kislorodga to'ldirib, hammaga xush kayfiyat, yengillik ulashdi. Bunda nuroniylar ham faol ishtirok etgani quvonarli. Obod mahalla, obod ko'cha, obod xonadon amaliyotni ko'rib nihoyatda minnatdor bo'lib. Bu nimadan bo'ladi? Bu prezidentni o'zini xalqini sevishidan bo'ladi, muhabbat qo'yishidan bo'ladi, mehridan bo'ladi. Mana bu mehrlarni qarang. Bu ham sog'lom bo'lish uchun badan tarbiyasi ham ibodatda, badanni tarbiya qildirish kerak. 5000 qadam tadbirida ham nuroniylar faollik ko'rsatayotgan ekan-da. Albatta, iya. Ha, nuroniylar boshlamasa bu qayerga boradi bu odamlar? Hamma sohada birinchi o'rinda turibdi nuroniylar. Mana shular boradi, ibrat bo'ladi. Keyin bu farzand, bu avlodlar shijoat bilan dunyoga chiqadi, qizim.
2700 nafar aholi istiqomat qiluvchi ushbu mahalla uchun MFY binosi ham zarur edi. Ko'rib turganingizdek, yangi bino qurilib, foydalanishga topshirildi. E'tiborli tomoni, aynan bino yonginasida tikuv ustaxonasi ham tashkil etilgan. Endilikda mahallaning ishsiz ayollar aynan mana shu joyda hunar o'rganib, ro'zg'orini qo'yiltirishi mumkin. Biz oldin bitta kichkina bir xonada o'tirardik. Beshligimiz o'sha bitta xonada edi. Hozir har bir mahallamizdagi beshlik xizmatchilarimizga alohida-alohida xona ajratdik. Buni afzalligi fuqaro kelganda alohida-alohida gaplashishga oson bo'ladi, qulay bo'ladi. Ayol kishi xotin-qizlar faoli bilan gaplashadi. Tadbirkorlik bo'yicha hokim yordamchisi bilan gaplashadi. Fuqarolar yig'ini raisi bo'yicha qandaydir muammolar bo'lsa, o'zi bilan baribir yakkama-yakka alohida gaplashgani yaxshi. Profilaktika inspektori o'zini sohasida, o'zini yo'lanishi bo'yicha o'zini alohida xonasi bo'ladi, o'zi alohida gaplashadi. To'g'risini aytganda, 100-100 gaplashsa bemalol o'zini ichidagi dardlarini bemalol aytib oladi, gaplashib oladi. Yechim topish juda oson bo'ladi. Chevarchilik ustaxonasida esa ayni paytda 20 nafar ayolning bandligi ta'minlandi. Tikuv mashinalari, yangi bino, umuman olganda daromad topishlari uchun qulay sharoit yaratilgani ularning xursandchiligiga sabab bo'ldi. Biz tikishni bilardik, lekin oilaviy sharoitimiz to'g'ri kelmaganligi uchun sexlarga borib ishlay olmasdik. Mana ko'chamizning boshida ham uyimizga yaqin bo'ldi, ham mahallamizdagi chevarlar birgalashib tikib bizga zo'r imkoniyatlar yaratildi. Biz bundan juda ham xursandmiz. Oilamiz byudjetiga yaxshi daromad ham keltiramiz. Xudo xohlasa ishimiz firma bilan hamkorlikda boshlandi. U ishimizga qarab 2 milliongacha chiqarib berarkanlar. Xudo xohlasa oyligimiz, biz bundan juda ham xursandmiz. Ushbu kun mehnatobodliklar uchun qo'shaloq shodiyona bo'ldi deyish mumkin. Ya'ni faqatgina mahalla binosi tikuvchilik markazigina emas, balki yana ko'plab ijtimoiy soha obyektlari foydalanishga topshirildi. Ayniqsa hudud aholisining tibbiyot punktiga bo'lgan ehtiyoji katta edi. Dastur doirasida yangi tibbiy muassasa ularning ixtiyoriga topshirildi. Yo'llar qisqardi, tibbiyot xalqqa yanada yaqinlashdi. Qolaversa, mahallada joylashgan 25-chi maktabgacha ta'lim tashkiloti ham to'liq ta'mirdan chiqib, bolajonlar uchun qulay sharoitlar yaratildi. Yangi imkoniyatlardan nafaqat tarbiyachilar, balki tarbiyalanuvchilar va ularning ota-onalari ham mamnun. To'g'ridan, farzandi tarbiya topayotgan maskan har mavsum uchun shay bo'lsa, ota-onalarning ham ko'ngli xotirjam bo'ladi. Shu bog'chamiz 150 o'rinlik, 150 nafar o'quvchilarimiz tahsil oladi. Obod qishloq dasturi bo'yicha 40 milliondan oshiq hasadlarga berildi. Qo'shimcha yozgi oshxona qurib bitkazildi. Qolaversa, tizimimiz klasterga o'tgan. Mana ko'rib turibsiz, bog'chalarimiz issiq, bolajonlarimizga juda yaxshi sharoitlar yaratilgan. Ota-onalar ham kirib bog'chalar bilan tanishadi, issiqligidan minnatdor. Bularning barchasi yurtboshimiz islohotlari natijasi deb hisoblayman. Bundan tashqari ijtimoiy himoyaga muhtoj 18 xonadonlarning fasad qismi, oshxona va tandir o'choqlari to'liq ta'mirlandi. 148 xonadonning ta'mir ishlariga ham yordam ko'rsatildi. Qolaversa, mahallada mavjud 521 ta xonadon o'rtasida o'tkazilgan tanlovga ko'ra ibratli xonadonlar tanlab olindi. Ular qatorida Abduraimovlar oilasi ham bor. 3 oy ichida juda ham katta o'zgarishlar bo'ldi. Keyin odam havas qiladigan bo'lib shu darajada o'zgarib ketdi. Shahar bamisoli tashqaridan yordamlar berishdi. Xonadonimiz namunali xonadonlardan biriga aylandi. Hamma harakat qildi. Mahallamiz obod bo'lganiga juda xursandmiz. Insonlarning ko'ngli ham obod bo'lyapti, to'g'rimi? Dasturning asosiy maqsadi insonlarni, aholini yashash sharoitini yaxshilash bo'ldi va bunga erishildi deb o'ylayman. Masalan, biz oilamizdan o'zgarishlar yaxshi bo'ldi. Sizga ko'rsatganlarimiz Mehnatobod mahallasida 3 oy davomida yuz bergan o'zgarishlar. Ha, odamlarni bugunidan minnatdor bo'lishini ta'minlayotgan obod xonadon, obod ko'cha, obod mahalla dasturi insonlarning turmush darajasini yaxshilashga hissa qo'shayotgani bilan ahamiyatli. Bu kabi ishlar nazorati uchun respublikadan alohida mas'ullar ajratilib, ishlarning sifatli borishi ta'minlandi. Prezidentimizning obod xonadon, obod ko'cha, obod mahalla davlat dasturi doirasida Mehnatobod mahallasida obodonlash ishlari o'tkazildi. Ko'p infratuzilmalar ochildi. Mahallada 15 ta nogironligi bo'lgan shaxslar holidan xabar olindi. Dastur doirasida 21 ta xonadonni ko'mak berildi. Bu asosiy ishimiz davlat dasturi asosida ajratilgan mablag'lar evaziga olingan bo'lsa, homiylik asosida uylarni ta'mirlash ishlari olib borildi. Mana qariyb 1.8 km uzunlikdagi yo'l ta'mirlandi. Shuningdek 4200 metrlik suv tarmoqlari tortilib, aholiga
foydalanishga topshirilmoqda. Shuningdek, kutubxona ham tashkil etilyapti. 1.8 kilometrlik yo'l qurildi. Undan tashqari asos trassadagi yo'lga svetofor o'rnatilib, o'sha mana shu yerdagi farzandlarimizni xavfsizligi ta'minlanishi bo'yicha ishlar olib borildi. Shuningdek, qoralarga alohida ko'mir tarqatildi. Gaz balonlarini tarqatish ishlari olib borilyapti. 20-sonli o'rta maktabda zakovat tadbirlari, sport mashg'ulotlari o'tkazilyapti. Shuningdek, Bo'ston tuman hokimi tomonidan ehtiyojmand xonadonlarni tanlab olib, ta'mirlashlarni ham olib borish rejalashtirib qo'yilgan. Ko'chalar ravonlashdi. Bitta yangi suv qudug'i o'rnatilib, 11 kilometr ichimlik suv tarmog'i tortildi. Muruvvat ko'chasiga 50 ta, Bo'ston ko'chasiga 46 ta beton tayanch ustunlar o'rnatildi. Bitta yangi transformator qo'yilib, 4 kilometr uzunlikda sip kabellar tortildi. Xullas, yo'l, suv, elektr kabi masalalar bo'yicha kishini tashvishga soladigan muammolar qolmadi. Bu hali hammasi emas. Mahallada obodonlashtirish ishlari davom etmoqda.